4 etajli uchastkamiz. Bu do'kon bo'lyapti bu. Qof. Mana. Ammo gap yo'q lekin. Qurilishga, proyektga gap yo'q lekin. Ukalar mana. Hammom, tualet. Shu mana. Bu zina bo'lib tepaga chiqib, 3-etajga, mansardaga chiqib ketadi. Ha, ikkinchi etajga, birinchi etajga ham emas, bu ikkinchi etaj bu. Bu ikkinchi etaj o'g'lim. Bu yoq eshik bo'ladi. Bu yog'imiz bo'lsa podval, birinchi etaj bo'ladi. Endi 01 bo'ladimi? Nima deysizlar? Ichiga ham tushib ko'ramiz. Ha. Yerda bitta xona.